eng katta poraxo'rlik roddomda. Вот har bitta glavash roddom o'zi qasamiyatiga qarab har bir doktori bilan shifokori bilan roddomdagi glavrachi, ну надо уже кончать этот подбор. Открытые подборы взятничества, надо кончать. Men o'zi prokuror degan odamni kechirasiz, juda yomon ko'raman. Bu ochiqcha aytayapman, men rayon hokimi bo'lganman, viloyat hokimi bo'lganman. Bu noinsoflarni g'uddayishini prokurorcha bo'lib darrov yurishi o'zgarib qo'yishini odamni mensimasini juda yaxshi bilaman. Juda yaxshi bilaman. Oy, voy. Shuning uchun bular birontasi menga kimligini, o'zi birinchi o'g'ri ular. Hammani tag'i o'g'rilikka da'vat qiladi. Eng katta o'g'ri ular. Mana biz yangi bosh prokuror qo'ydik, 80% odamni o'zgartirdik, oldingi qolgan axlatdan, ana oldingi tizimdan, oldingi bosh prokuror qoldirgan o'g'ri tizimidan 20-15% odamlar yuradi. Baribir o'zgartiramiz oxirigacha. Yo prokuror halol bo'lib ishlaydi, yo umuman prokuraturani yo'q qilamiz. Viloyat bankiri u Bulung'urga yetib bormaydi hech qachon. Uni vaqti yo'q, obet qilish kerak Samarqandda. Uxlash kerak, yaxshilab xurillab obetda ham bor uxlab keladi, yaxshi ovqat ham yeb keladi. U bankirda u, voy voy. Shu o'ziga xon, o'ziga bek. Bulung'urda bular birov uni pishagini pishlamaydi. Har oyda sherikchisi bor, pulni olib kirib turibdi, tamom. Bu haqiqat. 3 ta kredit bersa, 3 ta kreditni bergan odam har kuni unga salom beradi. Assalomu alaykum, Eshmat aka. Hokimga salom beray, bankga salom ber. Toshmat aka deydi. U yurishi ham o'zgarib qoladi, darrov bankir. Bu haqiqat yerdagi ish shuda. Shu holatga keltirdik endi iqtisodiy kompleksni. Har bir odam mana shu kichik biznes bilan shug'ullantirsak, ana shu odamni boy qila olsak, manfaatdor qila olsak, albatta davlat boy bo'ladi. Men bunga 100 karra ishonaman. Buni hech kim meni bu yo'ldan orqaga qaytara olmaydi. Nimaga desangiz, yakka yagona yo'limiz shu. Odamlarga sharoit, yana bir marta sharoit yaratib berishimiz